Video olmang dedi. Mayli, olmadik. Samsung yutib olishlari mumkin edi. Hammaga assalomu alaykum. Ko'rib turganlaringizdek Koson shahriga yetib keldim man, do'stlar. Kosonda ham Hitspotda obunachilari bormi? Qani ko'ramiz, do'stlar. Bugun Hitspotda Kosondagi obunachilardan bittasi Redmi telefoni bo'lishi mumkin. Shaharda yuribman. Hitspotga obuna bo'lganmisan? Telegram ishlatasanmi? Videolarni nimadan скачать qilasan? Hitspotni bilasizmi? Telegramda nimadan musiqalardan foydalanasiz? Agar Hitspotdan foydalanganingizda telefon yutib olishingiz mumkin edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hitspotga obuna bo'lganmiz Telegramdagi. Tushunmayman unda. Telegramdagi Hitspotga. Nima deysiz? Yo'q, rostdan. Agar a'zo bo'lgan bo'lsa, do'stlar, shu Redmi telefonni yutib olishlari mumkin. Obuna bo'lganman dedingizmi siz? Ko'rsata olasizmi? Tabriklaymiz, telefon yutib oldingiz. Do'stlar, Kosondan birinchi ishtirokchimiz. Mana bu tomonni qilasiz. Amaki, siz obuna bo'lmagan ekansiz. Amaki, siz obuna bo'lmaganingiz uchun sizga futbolka, mana Hitspotda Rahmat. tushirtirilgan futbolkasi, amaki.